Qarang, hozir sizda трендовый va брендовый, o'zingiz bilasiz, ishlarni ishlab o'tiribsiz. Assalomu alaykum, hurmatli oilaviy tun obunachilari. Sog'misizlar, omonmisizlar? Bilasizlar, Xiva G'oyitdan Ag'avoy ustana keldik. O'tgan safar chiqarib berdik. Haqiqatan ham ishlarning sifatini gap bo'lishi mumkin emas. Bir yandan ko'rasamiz, like bosib, aka ukalarga jo'natasizlar. Qaranglar, bir yandan narx, to'liq narx navoni aytamiz. Ag'avoy aka, Xohlasa. Qarang aka, to'liq narx navoni aytamiz. Ishi ishkimiz necha so'm nishon turibdi? Bu eshigimiz narxına keladigan bo'lsak, bu ishlanib turganda boshida 1 million 200 dan ishlab turadi. Hozirgi kunga keladigan bo'lsa, 1 million 950 ming so'mdan qo'yib beramiz. 950 ming so'mdan eng fullini. Eng fullini konkret olib ishini. Arkasi alikapon bo'ladi. Arkasi alikapon bo'ladi. Endi qarang, dastlabki установка si Xorazm Qoraqalpoq qo'yiladi. Xorazm Qoraqalpoq bo'ladi. Endi qarang endi. Aynalar necha so'm bo'lib turibdi dedilar? Aynalar ham 500 ming so'mdan tutib 1 million so'm odam bor. 1 million so'm. Sifatini qarab. Sifatini qarab bo'ladi. Bo'ldi, tushunarli. Endi eshiklarning narxi necha so'mdan boshlab necha so'mdan tugaydi? Endi beshiklar narxına keladigan bo'lsa, 500 ming so'mdan ular ham 1,5 million so'm odam ikki eshiklar. Kvadratlari. Kvadratlarimiz durishi kvadratli ham bor, штука yuriydigan ham bor. Bo'ldi, telefon bog'lanaveradilar. Telefon bog'lanaveradilar, xudo xohlasa. Obunachilar telefon nomerlarini aytib qoldiramiz, yozib ham qoldiramiz. Asa ayting. Telefon nomerlarim 91 996 19 16. Telefon bog'lanaveradilar. Telefon bemalol bog'lanaveradi. Hurmatli obunachilar, like bosib, aka ukalar jo'natasizlar. Kimda kimga shunchaki sifatli ayna temir ishlari, xizmatlari kerak bo'lsa, bo'lsa, bemalol Ag'avoy og'amiz yana kelasizlar. Xudo xohlasa, to'liq videomizni oilaviy YouTube kanalimizda ko'rishingiz mumkin. Xudo xohlasa. Sog' bo'ling, omon bo'ling.